Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dajesti. Toshkent viloyatida 3-sektor rahbarlarining aholi bilan sayyor uchrashuvlari davom etmoqda. Xorazm viloyatida sportning futbol turi bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasining mintaqaviy saralash bosqichi boshlandi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Toyloq tumanida sayyor qabul o'tkazdi. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilgan navbatdagi reyd tadbirlari davomida voyaga yetmagan shaxs avtomashina boshqarib yurganligi aniqlandi. Buxoro viloyatida bezorlik jinoyatini sodir etgan shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Surxondaryo viloyatida bosqinchilik jinoyatini sodir etib, jinoiy javobgarlikdan qochib yurgan shaxs Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Toshkent shahrida qo'lga olindi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.